qoladigan o'yin emas. Chempionat doirasidagi bahs hozir har ikki tomonga o'ta muhim ekanligini eslatib o'tishimiz lozim. Ha, ikinci bo'limni ko'rgan edik Farruh Sayfiyevni. Endi chunki tig'izda bugun, demak, Nasafda 3 markaziy himoyachi o'ynaydi. Arbek Davronov, G'olib Raybullayev, demak, ular oldinga borib shu standartlarda gol urishlari ham mumkin, lekin ularni markazda ishonchli himoyachi sug'urtalaydi bu Umar Eshmurodov. Jamoa sardori ket qiladi 7-chi raqamda. 10 qanotda himoya va hujumni bog'lab turadigan o'yinchi Shuhrat Muhammadiyev 28-chi raqam. Mezbonlardan kuzatamiz. Top yuqoridan uzatildi. İkinci qavatda yo'q, zarba bo'lmadi. Kela jamoa ham standartlardan yaxshi foydalanadi. Hozir uzoq masofadan zarba yana Dalijonov, ammo Nasaf futbolchilari buni o'qiya olishdi va xavfli. Davom ettirib qo'yaman o'sha qo'shilgan holda. Haqiqatan ham har ikki jamoa vakillik qilib gollar urishdi. Hozir esa mana shunday imkoniyat Paxtakorda yuqoridan uzatma. Darvozabon aslida xatoga yo'l qo'ygandi, lekin vaziyat baribir Nasaf foydasiga hal bo'lmoqda. Bu yerda biroz tushunmovchilik bo'ldi. Darvozabon to'pga chiqib kelayotganda to'p yo'nalishini o'zgartirib yubordi menimcha himoyachilar. Lekin baribir darvozabon ekan, chunki u kech qoldi. Baribir kech qolayotgan ekan. Chalg'idi deyishimiz ham mumkin. Jamoa sardorlari uzatmalar, qanotdan bo'lgan uzatmalari baribir juda xavfli. Ana mana shunday uzatmalardan birida, demak, jamoa o'tgan turda xavfli. Faqatgina Ali Qulov emas, Ismurodov, Alibek Davronov, yuqorida yaxshi o'ynaydigan futbolchilar bor. Quvvatov chiqib keldi, uzoqlashtirdi, lekin ikkinchi urinish bor va yana burchak zarbasini ko'ramiz. Takroran ko'ramiz mana shu vaziyatni. Uzatma jarima maydoni ichiga, ammo ikkinchi qavatda Paxtakor futbolchilari far Akmal uzoq masofadan zarba, darvozabon. Mana anchagina xavfli chiqdi bu safargi zarba. To'pning yo'nalishi ham o'zgarib borayotgan edi, biroq Quvvatov qutqardi shunda ham. Mazga o'yining radio boshqaruvli zarbasi desek ham bo'ladi. Tezroq endi uzatma kerak. Alijonovdan pas, kim bor? Mana zarba! Ammo aniqlik yetishmadi. Farruh Sayfiyev jarima maydoni ichida paydo bo'lgandi. Qanot vakillarining endi bu yerda Hojiakbar Alijonovning mehnati, xatti-harakatlarini alohida e'tirof etishimiz kerak. Bejizga emas, so'nggi turlarda jamoaning eng yaxshi futbolchilaridan biri bo'layotganligi, qarang qanday vaziyat yaratib berdi Sayfiyev. Har ikki jamoa vakillari e'tibor berayotgan bo'lsangiz, o'sha pressing amalga oshirganda mana bunday to'pni ilib ketishmoqda. Nasrullayev markazga, Chavez zarba yo'lladi, darvozabon to'pni egallab olmoqda. Hozir Nasaf vakillarida juda yaxshi imkoniyat paydo bo'lganda xatodan foydalana bilishmadi. Aslida Chavezga bo'lgan uzatma ham yomon emasdi. Nasrullayev aqlli o'ynadi, to'pga chiqib keldi, uzatmagacha bordi, ammo yakunda va mana yana bir imkoniyat. Yo'q, Jigauri o'zidan o'ng tomonga olib ko'ramiz. Xulislar gol talab qilishmoqda, standartlar xavfli va mana uzatma. Top yana chiqaroqqa uzatildi. Keyin esa Chavezning zarbasidan so'ng top maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Juda asabiylashyapti Chavez. Taxminan bir 10-15 daqiqadan beri ko'proq biz Nasafdan hujumlarni ko'rayapmiz endi. Va ikkinchi imkoniyat allaqachon Andreasda biroz avvalgi urinishda aniq zarba yo'llagandi. Hozir esa noaniq, lekin har ikkisida Madiyev to'pni saqlab qola bildi. Oldinroqqa uzatma. Gavri ajoyib pas, ammo yo'q, qiyin edi bu to'p. Bugun juda qiyin bo'lyapti Alijonovga qarshi o'ynayotgan futbolchilarga. Muhammadiyev va ajoyib uzatma. Chavez to'pni qoldirdi, zarba va darvozabon. Stanoyevichning zarbasidan keyin o'z jamoasini qutqarib qolayapti Sanjar Quvvatov. Hozir ofsayd bo'lganligini ham qayd etishmoqda. Chavezni o'ynatish har holat bo'lgan ekan. Mana shu nuqtadan to'pni jarima maydonchiga uzatishga ishonmoqda G'aybullayev va shunday ham bo'ldi va tashlab berildi to'p. Xo'sh, zarba ko'ramizmi? Yo'q, imkon bo'lmadi. Uzoqroqdan zarba, darvozabon Sanjar Quvvatov. Va ancha mehnat qilishiga to'g'ri kelyapti. Yana bir aniq berish ham mumkin yo'q. Uzatma amalga oshirdi Chavez. Bittida zarba berish kerak edi. Ana endi o'ng qanotdan pas, zarba va himoyachilarga to'p tegmoqda. Bo'ldi. Undan sal oldinroq esa Chavezda ham. Ana chap qanotdan yana bir hujum. Kross jarima maydoni ichiga.
Abdurahmatov topu kaldırdı. Zarba ve biraz gün anıklık yetişmeye yaptı. Nasaf futbolçuları gel. Gitme git hücumlar. Baktık orada Rozas karşısı ama bir ortası gol ile tükemedi. Gol ya da dursun anık zarba ile tükemedi hatta. İkinci taim hakikaten ham maydon egalari juda faol. Biz esa takrorini ko'rib olishimiz mumkin. Bu yerda Muzaffar Murod juda yaxshi nima qilsdan uzatma va chap qanotda kim birinchi bo'lib to'p ulguradi? Nasa futbolchisi ulguryapti birinchi bo'lib. Va hujum davom etadi. Chap qanotdan Nasrullayev va folni yo'q. Mana bu yerda nima bo'lgandi? Abdurahimov Kamimas va Kuramas o'n qanotdan uzatma jarima maydonchiga Krus boshda xuddi kur kerak. Bu ishni esa hozir Nurullayev unchalik ham replay olmadi. To'p aylanib ketdi. Diyor Xolmatov to'pni chekka o'rnatdi, yuqoridan uzatma amalga oshirib bermoqda zarba Xoldorxonov ikkinchi urinish. Qanday vaziyatlar! Darvoza to'sini va darvoza bon Ergashevdan. Ajoyib save. Hali hujum davom etadi. Uzoq masofadan zarba yana bir save darvoza bon tomonidan. Qanday hozir bizga namoyish etib berilmoqda. Yuqorida biroz avval zaxiradan maydonga tushgan Askarov yutib chiqdi. Keyingi zarbani ko'rishingiz mumkin va 3-chi urinish Kimimer. Mana hayat mana Merk. Zarba. Va mana oxiri hushtak chalindi. 0-0. Lekin anchagina qiziqarli o'tgan 0-0 hisobidagi o'yinga guvoh bo'ldik. Vaziyatlar ikkala jamoa darvozasi qarshisida ham sodir bo'ldi va bitta savol. Quvvat o'yin qahramoni bo'ldimi Ergash? Sizningcha. Har ikkisi mehnat qilishdi, lekin so'nggi daqiqalardagi o'sha ochkoni berib qo'ymaslik borasida menimcha Ergashevning xatti-harakatlari alohida tahsinga sazovor va qadrli do'stlar, bu jamoalar o'rtasidagi so'nggi aynan markaziy stadiondagi bahs ham 0-0 hisob bilan tugaganda ikkinchi ketma-ket mana shunday ko'rinishdagi hisob qayd etilmoqda. Aytib o'tilganidek, anchagina qiziqarli uchrashuvni ko'rdik. Vaziyatlar ayniqsa birinchi taym hamda ikkinchi taymning so'nggi daqiqalari hujumlarga boy tarzda o'tdi va 0-0 hisobidagi durang. Ana endi aytishimiz mumkin, turnir jadvalida barcha jamoalarning o'yinlari teng ko'rinishga keldi. Ha, Nasafning ochkolari soni 29 ta bo'ldi, Paxtakorda esa ochkolari soni 35 ta yetmoqda va Navbahor bilan oradagi tafovutni 2 ochkoga yetkazib bo'layapti. Lekin hali kurash davom etadi, qadrli do'stlar.